Ushbu yaqin zamonda shu Andijon tomonda bir go'zal qiz yashardi. Meni ham bilishardi. Uning har bir so'zlari kulib turar ko'zlari. U savdogar qiz. Rostdan ham go'zal edi. Yuzlari qirmiz misli, ismi ham Nafis asli. Meni ham o'tkir dilim poylardim uni yo'lini. Uch ko'chada turardim. Aytishini bilardim. Shamol ham sal yelardi. U men tomon kelardi. Yo'lni to'sib asta gap boshladim. Birpasda rosti sizni sevman. Yigitingiz yo'q bilaman, sevaman jondan ortiq. Bor budim sizga tortiq. O'sha go'zal ko'z bilan, shiringina so'z bilan hozir vaqtim yo'q edi. Ertaga keling dedi. Sevganim uyga ketdi, qalbim suyunib ketdi. Qani endi tong otsa, u ham sevishametsa. Qiz sevgisi dilda bo'lmasira tilda. Sevgisi dilda yotar, qachondir oshkor edi. Faqat meni sevardi. Buni hamma bilardi. Oradan o'tib yillar, orzumand baxtli kunlar, ammo hech ham o'tmadim. Undan zo'rini topmadim. Bir qancha yillar o'tdi. Uni ham bo'yi yetdi. Orada ovchilar keldi unga sovchilar. Odamlarning tilida shu kunlarning birida unga to'y qilayotganmish. Kuyov paxta berganmish. Sevganimni chaqirdim, bor ovozda baqirdim, ko'cha gumburlab ketdi. Ovozim ko'kka yetdi.